bismillah alhamdulillah vassalatu vassalam ala rasullloh savol beribdilar ba'zida savol javoblarda eshitilayotgan masalalarga duch kelib qolamiz ya'ni hayotda shunda bir savol javoblarda eshitganimiz bo'yicha shunga javob berib bero bo'ladimi debdilar debdilarsulfiq ilmida ana shunaqa qoida bor ya'ni sizga bir hukm umumiy aytilgan bo'lsa endi uni bir xos odamga aytilganligi muhim emas umumiy aytildimi siz ham agar o'sha vaziyatga tushsangiz o'zizga o'shandan xulosa chiqaraverasiz aslida qur'on sunnat shunaqa bayon bo'lgan har bir kishiga shaxsan shaxsan hukm kelmaydi umumiy hukm keladi hamma o'shanga o'xshagan odamlar o'zini o'shanga tushirib olaveradi shuning uchun siz ham bir insonni ko'rsangizki mana uh, shu savol javoblarda aytilgan insonni bir holatiga o'xshasa o'shanga mana shu masalada mana shunaqa bo'lar ekan deb aytishingiz joiz bo'ladi albatta faqat o'shani hukmini aytasiz xolos lekin o'sha shaxs endi boshqa bir moniylar yo'qmi shu hukmga tushishligiga yoki uni bir boshqa holatlari vaziyatlari yo'qmi bu hukmni o'zgartiradigan shuni ham inobatga olish kerak agar siz eshitgan javobingizdek to'liq shunga tushadigan bo'lsa aytasiz ba'zi o'zgarishlar bo'lsa uni ham inobatga olish kerak ehtimol shunga qarab hukm ta'sir qilishi ham mumkin ya'ni allohu alam